Tahminen 10 yıllar avval s**k hakkında şiir okuyorlar. Ulubey Kadirov ham bor edi. Yonlarda iki ulularının ovozlarini xalq tanigan audio zapisda qilgan. Menga SMS ni jo'natadi, yonimda turib, menga Telegramdan SMS jo'natadi. Men Muqimiy teatrdan nega haydalgansiz yoki ketgan? Bu degani o'yna bo'lishdi. Hayot kayfdan iborat emas ku misolcha. Eshitganman, ko'p erkaklar ayolligi bunaqa e'tibor qilishmaydi. Iloji boricha menga shunaqa g'alati SMS-lar kelsa, joyida o'chirib tashlayman. Buni uchun qilingan xizmatlar evaziga qaysi yo'nalishda e'tirof etildingiz? Xo'p, bugun ayollarga nima maslahat berasiz? Erini telefon tutishmasin. Uf, yana birovni xotinini o'ynashing kerakmi? Yoqmaydi de menga. Mana mana shu narsa menga yoqmaydi de. Munojat er xotinning o'rtasiga eski ketgan tushadi. Aksiga olib bizaniki nola qanaqa? Tushasiz? Yarmi masalan 10 tadan 5 tasi chiqmaydi umuman yo'q bo'lib ketadi. Bitta telefonda kelgan SMS-ga, balki u adashib kelganda ajrashib ketayotganlar. U o'zi javob beradi. U agar ertaga yana boshlandi o'sha eski aktrisalarimizning manyuri bo'yapti hozir. Aytaman, hamma savol javob beradi. Talablarga chiqib, mana maska talabni sharoit qilib beraman, eshitib turing. Mashinalarga ham gapingiz bo'lsa gapiring, pul olib bermayotganlarga ham oldingi murojaat formatida gapirib turingman, tayyorlantiraman. Hurmatli mashinalarni boshlaydi. Hurmatli mashalar. Assalomu alaykum Baxtiyor aka. Yaxshi keldingizmi o'qishdan? Menga bitta savol qiziqtirdi hozir, bilasizmi? Mana o'zidan-o'zi. Ayollar, ikkita savol. Kelasiga to'liq javob bering alohida. Nimaga ochiq-sochiq kiyinish yaxshi ko'rishadi? Kalta kurtalar. Birinchi savol, ikkinchi savol. Ayol kishilar aksariyat yurib ketishiga sabab nima? Uyat bo'lsa ham sizlarga aytaman shu gaplarni. Chotki TV kanali ijodkorlari sizning jajja farzandingizga cho'ziluvchan bog'langichlarga ega bo'lgan qulay va yumshoq Smart Baby tagliklarini tavsiya qiladi. Smart Baby tagliklari namlikni o'tkazmaydi. Farzandingizning badani yengil nafas oladi. Shuningdek, Smart Baby antibakterial momiq salfetkalari ham sizning jajja farzandlaringiz uchun. Smart Baby tagliklari bizning oilaviy tanlov. Ko'rsatuvimiz hamkori Bashkent restorani. Buni deyotganlarga bu oilaviy taomgoh. Eng mazzali taomlar aynan siz uchun. Tashrif sizdan, xizmat Bashkent restoranida. Assalomu alaykum. Diqqatingiz markazida emas, Martlar maydoni bo'lgan Chotki TV kanalida ko'rishib turganimizdan juda ham xursandmiz. O'rtoqlar, men boshidan aytib qo'yaman, Chotki TV kanaliga abonatsiya qilinglar, kommentariy yozinglar, layklar bosinglar. Bugungi mehmonimiz sobiq teatrning aktrisasi, bugun erkin ijodkor desam bo'ladi, ajoyib aktrisa, yumor yo'nalishida, drama yo'nalishida, to'ylarda juda ham jonbozlik ko'rsatib kelayotgan do'stimiz, qadrdonimiz, oliygohdoshimiz Munojat Alimbayeva. Homiyimiz albatta bor, Smart Baby savdo belgisidan bolajonlar uchun maxsus tagliklar. Biz suratga olayotgan joy bizga qulaylik sharoit yaratib bergan bu Bashkent restorani. Eng mazali taomlar mana shu manzilda. Assalomu alaykum Munojat, bemalol o'zingizni va muxlislaringizni ko'rish olishingiz mumkin. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Sizlar bilan uchrashib, bugun mana chiroyli suhbat qilishdan xursandman. Iloyim muxlislarimiz sog' bo'lishsin. Yuzimiz yorug' bo'lsin. Savol javoblarimiz iloyim insonlarni koriga yaraydigan, foydasiga bo'ladigan, hech kimni dilini og'ritmaydigan, faqatgina insonlar ma'naviy oziqa oladigan chiroyli savol javob bo'lsin iloyim. Munojat mana tayyorlayapti, lekin men bir narsa aytib qo'yaman. Munojat, men sizni intervyu taklif qilganim asosiy sababi shu kungacha sizgacha taklif qilganlarim ichida bir muncha mart ayol deb bilib taklif qilganman. Shuning uchun hamma savollarga javob berish kerak bo'ladi. O'zim tuzgan savollar, tezkor savollar va albatta bilet savollarimiz bo'ladi, muxlislarimiz savollari ham bo'ladi. Undan avval Shvetsiyaga ham alohida salom yo'llamoqchiman. Bizni kuzatuvchi Munojatni tanishlar sizlar nima edi? Feruza. Feruzaxon, rahmat shunchalik qo'rqitganingizga, lekin boy gapimga yana to'xtalaman. Mart ayolligi uchun baribir keldilar va albatta intervyu beradilar. Lekin ichki shartimiz bilan bularni ham ogohlantiramiz. Ichki shartimiz Munojat, men beradigan savollarga olinadigan javoblar hech qayerga kesib tashlanmaydi. Ya'ni nima haqida gaplashsak, hammasi qandoq bor shunday efirga qo'yiladi. Agar shu shartimiz ma'qul kelsa, ko'nsangiz, rozi bo'lsangiz, biz intervyuni boshlaymiz. Shartingizga, barcha shartingizga roziman. Chiroyli savollarga, chiroyli javoblar berishga harakat qilaman.
Xo'p. Shvetsiya haqida gap mavzu boshladik. Dugonam Shvetsiyadagi dugonam doimo sizlarni ko'rib boradi va albatta mening eng yaqin dugonalarimdan biri. Shuning uchun joni kuyib menga qanaqa bir rozi bo'lding? Rosa yomon savollar bilan urib tashiydi, savalab tashiydilar-ku. Abdulvosit, qanaqa qilib sen endi javob berasan degan bir hayajon bo'ldi unda. Yuzimni yorug' qilgan, chiroyli javoblar bo'lsin deb men uchun juda ham jonini kuydirdi. Rahmat o'rtoq, sog' bo'lgin baxtimga. Hamma Shvetsiyadagi o'zbeklarga assalomu alaykum, merhaba. Bo'lmasa birinchi savolimizni boshlaymiz. Muqimiy teatrdan nega haydalgansiz yoki ketgansiz? Yo, Muqimiy teatrdan haydalmaganman. O'zingiz haydadingiz. Allohga shukr. Shunaqa vaziyat bo'lganki, tig'iz payt deydimi, shunaqangi bir oilada va ish bilan oilani bittada olib borish qiyin bo'lib qolganda o'sha paytda va meni o'sha paytlarda viloyatlarga gastrol safarlarim ko'paygan payti edi va mana shu gastrol safarlardan nima deydi qiynalganim uchunmi epla olmadim de xullas. Shuning uchun ketishga vaqtinchalik ketishga majbur bo'ldim. Munojat ijodiy safarlar kelishdan ko'ra tug'ish masalalari bilan shug'ullanganlar, ko'z tegmasin, to'rtta farzandingiz. Umrlar uzoq bo'lsin, siz xohlagandan a'lo farzandlar bo'lsin. Xo'p. Bugun siz teatrda faoliyat yuritmayapsiz, bemalol gapirishingiz mumkin. Agar teatrda faoliyat yuritayotganingiz bo'lganingizda ham gapirgan bo'lardingiz. Ijtimoiy tarmoqni bum qilgan bir mavzu bor. Bu mavzu sizga begona emas. Shuning uchun ochiq-oydin aytasiz, xolis fikr bildirasiz. Ma'ruf Otajonov va Mirza Azizlar o'rtasidagi murosai madorida kimni haqdorroq deb hisoblaysiz? Bu masalani ham to'g'risini aytsam, o'zim shaxsan ko'rmadim, eshitmadim, ochib ko'rmadim. Lekin eshitdingiz. Lekin eshitdim. Shu Shvetsiyadagi dugonam menga qo'ng'iroq qilganda aytib berdi. Shunaqa bo'lyapti. Mana ikkita tomondan bahsga o'xshaganizgina mavzu bo'ldi. O'rtoq, sen nima deysan deb so'ragan paytda o'ylanib turib ikkala tomonni ham nima deydi? Haqli va nohaqli taraflari bor ekanligini anglab yetdim. Foizga 50-50 deb hisoblayman, lekin men ikkalari ham 50% dan haq, ikkalari ham 50% dan ayb bor. Deb o'ylayman, men hech kim emasman, lekin kimgadir hakamlik qilishga yoki kimdir asujdats qilishga, o'zbekcha nima deydi? Muhokama qilish. Muhokama qilishga men haqqim yo'q. Nimaga deyman? Ikkala insonlar meni ustozlarim. Ma'ruf Otajonov ham, Mirza Azizov ham bizga dars berishgan, shu paytgacha ham berishadi. Ikkaloviga ham ustozlarimiz. Lekin kerak emas mavzu edi menimcha. Xalq qop chiqib muhokama qilishga, mening shaxsiy fikrim. Lekin to'g'ri, menimcha ichki narsa, ichki holat hal bo'lgani yaxshi. Xo'p, siz hayot va ijod yo'lida qaysi yaxshi va yomon holatlarni farzandlaringizga ravo ko'rasiz va ravo ko'rmagan bo'lardingiz? Yomon holatlarni o'zingizga nasib etgan yomon holatlar ham bo'lgani har doim hayot kayfdan iborat emas-ku, misol uchun. O'sha qaysi noxush voqealarni ravo ko'rmagan va qaysilarini ravo ko'rasiz? O'zingizga nasib etganlarini. Hammasini ravo ko'rardim. Yomonliklarni ham. Yomonliklarni ham. Chunki ular o'sha yomonliklarni ko'rmasa, hayotdan qanaqa qilib dars olishadi? Shuning uchun menda unaqa narsa yo'q, ana narsa, lekin ularni men o'zimni hayotimda bo'lgan yomon masalan voqealardan olib qochishga harakat qilaman, ularga tushuntirib. Mana sen hozir mana bunaqa ish qilding, mana shu ish qilganman, mana shu xatolarni qaytarganman va mana bunaqa bo'ldi. Uni akansovkasi, uni natijasi yaxshilik bilan tugamadi. Hozir sen ham shu xatoni qilsang, bolajonim, sen ham mana shu natijaga kelasan. Xohlaysanmi shuni? Deb ularga doimo o'zimni qilgan xatolarimda misol keltiraman. Ha, demak ularni muhofaza qilasiz. Qilaman. Boshingizdan o'tganligi uchun. Albatta. Demak sizdan boshingizdan o'tgan voqealardan siz otangizni muhofaza qilishmagan. Qilishgan bo'lganda ham quloq solmagan paytlarim bo'lgan. Ana o'shalarni ularga misol keltiraman. Mana men ota-onam. Bitta ochiq misol, qaysi voqea misolcha sizga udar bo'lgan voqea bormi? Hayotingiz uchun. Ko'p ularni eslash kerak. Eng udari odamda bo'ladi baribir. Yo'qotishdir balkim, ulgurmagandirsiz. Baxtsiz hodisadir balkim. Yo'q, unaqa narsalar bo'lmagan. Chotda eslamadim unaqasini. Yo, bilasizmi? Ko'p paytlarda yoshligimda onamlarni,
otamlarni qilgan nasihatlarini ba'zilarini qilmaganman-da. Shularni ko'p eslayman. Hozir men ham bolam menga quloq solmayapti. Men ham onamlar menga shu gaplarni gapirgandilar, quloq solmagan edim. Deb shunda bilaman o'zimni. Xo'p. Keling, odatdagi savollardan ko'ra boshqa bir mavzuga murojaat qilmoqchiman. Ijtimoiy tarmoqda muhokama bo'layotgan mavzu. Mashina qaydisi? Gazdan benzindan? Benzin. Gaz yo'q. Yo'q. Hech tanishda bilishlar ham yo'q. Bugungi kundagi muhokama bo'layotgan gaz muammosi, xonadoningizda muhokama qilinadigan bir gazda yo'qmi? Gazda ukam yurgan paytlari bo'lgan. Odamlar ham menimcha yurganlar gazda. Qanchada bir uy kelishardi? Bo'lgan shunaqa paytlar, kechasi ertalabga yaqin kelgan paytlari ham bo'lgan. Gazda. Bo'lgan. Uyda gaz qaysi ahvolda? Uyimizda gazimiz sal pastroq lekin. Qaysi tuman? Yunusobod. Yunusobod tumanidagilar iltimos qarab qo'yinglar, chunki ko'pchilik muxlislarda suv tushsa tushib ketadi, ayniqsa. San'atkorlarimizning hayoti faqat yaxshidan iborat, mazaq bilan yashaydi, bo'lishadi. Yo'q, yo'q, unday emas. O'rtoqlar, san'atkorlar ham o'sha gazda ovqat qilishadi, o'sha gazdan. Juda past bo'ladi. Ko'p muhokama bo'tgancha bu mavzuga kelaman. Munojat, mabodo gaz o'chib qolsa, o'choqda ham ovqat qilib turasizmi? Biz o'choqda ovqat qila olamiz. Yoshlikdan qilganmiz chunki bizning dala hovlimiz bo'lgan, o'choqda ovqat qilganmiz. Va mana masalan, qaynonamlarning hovlilarida ham ko'pchilik yig'ilganimiz uchun o'choqda katta qozonda ovqat qilamiz, haligacha qilamiz. Xo'p, Munojat Alimboyeva kinoda o'ynadi, Munojat Alimboyeva spektakllarda o'ynadi, xalq xizmatida yurdi. Demak, xalq xizmati ham bir san'at. Har kim ham chiqib mikrofon o'sha gapira olmaydi, qo'shiq ayta olmaydi. Munojat Alimboyeva raqsga tusha oladi, Munojat Alimboyeva rol o'yna oladi, Munojat Alimboyeva qo'shiq ayta oladi. Buni uchun qilingan xizmatlar evaziga qaysi yo'nalishda e'tirof etildingiz? Hech qaysi. Etadiyanu ikkita quyonni poylasang hech qaysi birini ura olmaysan-da. Hech narsa berishmadi. Hech narsa berishmadi. Berishmasa ham kerak. Berishmasligiga loyiqsizmi? Demak, loyiqman. Siz buni uchun kurashmaysiz? Yo'q, kurashmayman. Bilasizmi, men juda ham ko'p yil oldin, juda ham ko'p deb nimaga aytdim? 10 yil men uchun ko'p yil hisoblanadi. 10 yildan ham oshdi. Alloh bergan taqdirga iymon keltirganman. Bu nima degani? Bu hayotimda nima yomon voqea bo'lsa ham, yaxshi voqealar sodir bo'lsa ham rozi bo'lib keturaman. Xo'p, mana shu nimalar berildi deganda nazar tutilgan holatda nominatsiyalar bor. Hech bo'lmasa nomzodingiz qo'yilganmi? Yo'q. Xizmat ko'rsatish uchun eng zo'r aktrisa uchun? Yo'q. Nomzod ham qo'yilmadi. Yo'q, qo'yilmagan. Bugun anu arzon seriallarda o'ynaganlar bor-da, bo'lgan ko'r nimalardir. Demak, ularga peshonasiga shu yozilgan deyman. Demak, taqdir deb qaraysiz. Taqdir. Munojat eng zo'r rolni o'ynab bo'ldimi yoki hali oldindami? Agar Alloh nasib qilgan bo'lsa, yana o'ynayman. Masalan, kuchim bor. Xo'p, bugungi kungacha eng zo'r rolingiz? Jaydari kelin. Spektaklda. Filmdachi. Spektakl. Filmdachi. Filmdachi, bilasizmi? O'zingizni qarasizmi? O'zim hech qachon qaramaganman, solishtirmaganman. Lekin ko'plar mana shu tundan tonggachada o'ynagan o'sha Allohdan farzand tilaydigan ayolni so'raganimni juda ham ko'plar yaxshi ko'rib tomosha qilishar ekan. Demak, shuni yaxshi ko'rishadi xalq, mana shu rolimni yaxshi ko'radi. Bo'lmasa, kichkinagina rol. Xo'p, Munojat, aktrisa borki, hamma aktrisa yoki aktyorlar rol kutishadi, baribir. Taqdirdan nasibdi. Siz kutayotgan rol bormi? Yo'q. Nega rol kutmaysizmi? Yo'q. Orzu ham qilmaysiz? Yo'q, orzu ham qilmayman. Juda men siz bilan savol javob qotganda e'tibor beraman. Haliga oila parvar ayolga aylanib qopsiz, san'atdan sal uzoqlashdingizmi fikran? Yo'q, o'zi oldindan ham orzu qilmaganman hech qachon. Yo'q, nimadir mansab xolamasiz, nimadir e'tibor xolamasiz, o'l xohlaganman. Yo'q, teatrda ishlayotgan paytimda Xudo xolisa Tomaris spektaklini qo'yamiz. Xudo xolisa o'ynaysiz degan gaplar bo'lgan menga. Ana o'sha paytda Tomarisni o'ynashni xohlaganman. Hozir mana dekretda paytimda farzand bilan bo'lgan paytimda u spektakl qo'yilib bo'ldi. Bu degani o'yna bo'lishdi. Qaysi teatrdan taklif bo'lsa ishga borgan bo'lardingiz? Agar epl olsam, любой teatrga borardim ishlashga. Lekin epl olmayman deb hozir. Sabab bolalar katta bo'lar, vaqt o'tadi. Katta bo'lsin. O'qildi institut shuncha payt.
katta bo'lsin. Xo'p, qaysi teatr? Men har kuni misol uchun xohlayman, o'zimni teatrimga borishni xohlayman. Qo'ymaydi. Ha, o'zimni teatrimga borib, har kuni ishlashni xohlayman, lekin 10 oylik chaqaloqni, 2,5 yashar bolani har kuni bunt ko'taradi, 9 yosh o'g'lim. Bunt o'zbekchalab nima? To'polandi. Har kuni to'polon qiladi, qovoq uyadi. Voy, bugun ham hozir ham hattoki chiqib ketayotganimda siz menga kam e'tibor beryapsiz dedi. Menga SMS'lar jo'natadi, yonimda turib menga Telegram'dan SMS jo'natadi. Men reklamaga rasmlar jo'natib o'tdim, kostyumlarni. Siz yomon mammasiz deb menga SMS jo'natdi. Ular uchun e'tiboringiz nimada? Nima e'tiborda hisoblanadi ular uchun? Ular uchun men ularni yonida suhbatlashib o'tirishim kerak. Ularni yonida bo'lishim kerak. Xo'p, keling sana telefonga umuman e'tibor qaratmasligim kerak. Xo'p, san'atdan sal uzoqlashdi, savol beraman. Munojat e'tibor kutadim kimdandir? Bo'ladi e'tiborimga ham. Kimdan? Bir-birda xo'jayinimlardan kutaman. Xo'p, eng zo'r e'tibor. Eng zo'r e'tibor. Eng zo'r e'tiborlari mana hozirgi paytlarda juda ham menga zo'r hisoblanadigani, masalan, bolani qo'llarga oladilar-da. Mana o'sha ishingni qilib olgin deydilar. Bu ham e'tibor. Yoki bo'lmasam uyquga to'ymadim desam, vaqt bo'lsa agar uxlab ol deydilar. Shu bolaga men o'zim bolalarni eplayman. Bor yotgin deganlari bu juda ham katta e'tibor, chunki ko'p eshitganman, ko'p erkaklar ayoliga bunaqa e'tibor qilishmaydi, lekin qiladiganlari ham bor. Xo'p, murojaat mana hozir san'atkorlarimizni eri xotinlari ham bor-da, misol uchun qaysidir xonandani eri bor, ulekin san'atda emas, yoki bo'lmasam aksincha aktyorni xotini bor. Siz aktrisasiz, ya'ni holatga kirish imkoniyatingiz bor ruhan. Eringizga qanchalik qiyinligini his qila olasizmi san'atkorni eri bo'lganligidan? Nimalarni his qilasiz? Yana bitta qo'shimcha savolki, sizni faoliyatingizga qarshilik qilish holatlari bo'lganmi? To'xtatsam bo'ldi, stop deydigan holatda. Va qaysi kasbda o'zingiz? Xo'jayinimlar san'atkor emaslar. Lekin el yurt xizmatida, davlat ishida ishlaydilar. Nima deydi? Harbiylar. Qisqa qilib aytganda. Va lekin juda ham san'atni yaxshi ko'radilar. Meni baxtim shunda. Oilalari bilan san'at shinavanda inson ular. Shuning uchun ham menimcha bizga nima deydi, bir-birimiz bilan juda ham yaxshi chiqishamiz. Va rashk borasida lekin bu meni eng nima deydi, og'riqli nuqtalarimdan biri, to'g'ri. Chunki juda ham rashkchilar. Juda ham rashkchilar. Sabr toqat bilan, yaxshi muomala bilan, to'g'ri tushuntirish bilan ba'zida yig'lagan paytlarim ham bo'lib turadi, shu paytgacha. Ulardan izn so'rayman. Ko'pincha shu er-xotinni o'ynaydigan paytimiz bo'ladi-ku, birov bilan er-xotin rolini o'ynagan paytimizda uf, yana birovni xotinini o'ynashing kerakmi, yoqmaydi de menga, mana mana shu narsa menga yoqmaydi de deb aytadilar. Men ichimdan zil ketaman, tamom bo'laman. Rolni albatta so'rab olgan bo'laman, ssenariyni o'qiyman. Ada jonisi qo'l ishlaydigan joyi yo'q. Bir qanaqadir yomon joylari yo'q. Tarbiyaviy ahamiyatga ega ekan. O'zingiz taniysiz, o'zingizni o'sha akaxoningiz yoki bo'lmasa mana ko'pincha o'zimizni teatrda masalan Umid aka bilan meni partnyor qilishadi, taniydilar. Xullas shunaqa qilib ularga o'zingiz ham borasiz-ku, o'zingiz ham yonimda turasiz-ku deb ko'ndiraman. Ko'p bo'lib turar ekan bunday holat. Ko'p bo'ladi. Har safar bo'ladi. Deyarli har safar bo'ladi. O'sha yaxshi rol bo'lgani uchun ko'nadilar. Bilasizmi, nima deyman? Meni eng yana ularga adasman shu kasbdaman. Meni juda ham ko'p muxlislarim mana shu ekran orqali kinolarda ko'rishni xohlashadi. Juda ham ko'p gapirishadi, menga yozishadi. Shu Instagramda yozishadi, nimaga kinolarda ko'rinmay qoldingiz deb. Aksiga olib bizani kinolar qanaqa? Tushasiz, yarmi masalan 10tadan 5tasi chiqmaydi, umuman yo'q bo'lib ketadi. Kesiladi. Yo'q, o'sha kinoning o'zi chiqmaydi, nimagadir. Umuman chiqmaydi va yoki bo'lmasa u mashhur bo'lib ketmaydi u film.
Shu bilan meni o'ynagan rolim ichimga ko'rinmaydi ham. Har doim gidey men ekranlarda ko'rinmayotgan, bir yo'q bo'lib ketgan, ijod qilmayotgan insonga aylanib qolganman. Xo'p, munojat er-xotinning o'rtasiga es ketgan tushadi dedim. Bu ma'noda emas, men ibrat bo'lishga yetaman. Janjallashishning sabablari bugungi kundagi er-xotinlar o'rtasida mana bu matah bo'yapti. Erini telefonu, hatını hatını telefonu, eri koliydi. Bana şuna kadar ki, karab koyan bir kemper bassızı, bugün hayatta faaliyet yürütüyorken ona, durmuş ortağı bugün sıfatlı. Kana kadar fikirler izmem bana şu halatla. Bir de telefondaki SMS'ke, belki o adaş gelin ya da, acıraşpet otkarla var. Acıraşpet kendine yoma yolu kırıyorken erkeklerimizden var, ayarlarımızdan var. Ortada şeker bollu uval bu attı. Şunlar ge bir adıgen masakat, siz deyen bugandır belki. Bugandır. Munojat, biz sizin sevamız sanat. Kor sıfatda. Biz sizga mehrimiz boshqacha degan SMS'lik kelib qolsa, u menda erkakka ham tegadi, meni xotinim kelsa. Shuna holatlar bo'lganmi va shu holatga fikringiz? Bo'lgan bunaqa holatlar. Iloji boricha menga shunaqa g'alati SMS'lik kelsa, joyda o'chirib tashlayman. Shuni hech kim ko'rmasin ham, kuymasin ham. Chunki u begina notanish odamlardan keladi-da, unga men yemagan somsamga javob berishim kerak. Unaqa holatlar o'z shundoq ham hayotda ham bo'lib qoladi. Shunaqa bir ko'cha-ko'yda yurganingizda yoki xizmatlarga kirib kelganingizda eshikni tagida erkaklar turgan bo'ladi, men bilan quyuq so'rashishadi. Va men har doim men bilan so'rashgan odam bilan so'rashsa-so'rashmasa men salom beraman. O'zi shunaqa odatim bor. Buni bizaga ota-onamiz yoshligimizdan o'rgatishgan. Hurmat bu madaniyat. U erkak bo'lsin, u yigit bo'lsin, men assalomu alaykum deyman. U nomahram deyishadi mana. Lekin men salom beraman. Menga duch kelib qoldim, men salom beraman. U yosh yigit bo'lsa ham men salom beraman. Tushunali. De, o'shanaqa paytda, men bilan quyuq so'rashgan paytda, keyin kir bo'lganimizdan keyin, qanaqadir bir o'zimiz xolib bo'lgan paytlarda, kim bu nimaga sen bilan shunaqa so'rashdi degan erkak, mujik, to'ppa-to'g'ri. Shunda davom etdi yo'q bola. Yo, to'g'risi-da, xotin kishini qo'llay ashlash kerak. Bu to'g'ri ma'noda. Mana sizni ham tarafingizni tushunaman. Agar innamiga kirib ketsa ertaga boshlanadi. Mensimadi, yulduz ekan bu deydi. Yo, siz to'g'ri ma'noda berasiz, lekin baribir kontrol bo'lib turish kerak erkak kishi tarafidan. Bu to'g'ri gap. Xo'p, bugun ayollarga nima maslahat berasiz? Erini telefon titishmasin, oilani yo'q ketishga sabab bo'lmasin shu deysiz. To'ppa to'g'ri. Menda ham hattoki bo'ladi shunaqa. Nima deydi? Ayollar ish bo'yicha qo'ng'iroq qilishadi. Bilasizmi? Odamcha o'zi to'g'ri bo'lish kerak-da va atrofdagilarni, ya'ni o'zini yaqinini ham hiç qachon gumon qilish kerak emas. Gumon bizda bitta gapimiz bor musulmonchilikda, gumondan iymon ketadi. Shuning uchun iymonsiz bo'lish kerak emas. Men o'ylaymanki, umuman ochib qarash kerak emas. Hattoki u shu erini jazmani bo'lsin, hattoki un bilan ayolini ishi bo'lish kerak emas. U erini shaxsiy o'zini ishi bo'lsin. U o'zi javob beradi. U agar ertaga shu ayol qanaqdir yomon ayolga qo'shilib ketsa yoki bir nima bo'lib hayoti buzilib ketsa, u erkak o'zi jabr ko'radi. Shuning uchun ayollar shu narsaga olib bormasligi uchun, boshqa ayollar yozmasligi uchun, erkak kishi boshqa ayollarga qaramasligi uchun ayol kishi oldin o'zidan qidirsin. Hozir meni juda ham ko'p ayollar yomon ko'rib ostilar, bilaman. O'zingni bilib ol deysizlar, yana bir narsalar deysizlar. Men afsuski, lekin men o'zimni bilib olgan holatda doimo erimni, xo'jayinimlarni hurmatlarini juda ham joyiga qo'ygan holatda doimo o'zimga qaratishga harakat qilaman. Qaysi ma'noda? O'sha ko'chadagi ayollardan, ya'ni go'zal ayollardek go'zal bo'lishga harakat qilaman. Shirin so'z bo'lishga harakat qilaman. Har doim ham o'ylamanglar, bu artistsan deysan, o'shaning uchun degan gaplar ko'p bo'ladi menda masalan. To'g'ri, artistman, to'g'ri, san'atkorman, lekin artist bo'lish kerak emas, shirin so'z etish uchun. Xo'jayinini har bitta holatda, hattoki haqoratlagan paytlarida ham men ularni haqorat qilib javob qaytarmayman. Ularni hurmatlarini baribir joyiga qo'yib, mehrim bilan, e'tiborim bilan, shirin so'zim bilan yo'l shu janjalga kelayotgan paytda shu janjaldan chiqib ketishga harakat qilaman. Va doimo o'zimni borligimni eslatib turaman. Ularni qanaqa qattiq yaxshi ko'rishimni eslatib turaman. Uyat bo'lsa ham sizlarga aytaman shu gaplarni. Ularga mandan ortiq hech kim mandaga sevib ayollik qila olmasligini doimo eslatib turaman. Uyat bo'lsa ham.
Maladiz bu kere vardı ortağılar. Hürmetli erkekler sizlere ihtiyat bo'linglar. Kasrga sobit degan narsa bor. 4 ta 1, 4 ta 2, 4 ta 7 ta qiyin kodlarni qo'ymanglar. 12 45 men mana shu chalkash nomerlarni qo'ysanglar och olmaydi. Bu hazilomiz fikrim, lekin mana shu mavzuga men erkaklardan ham ayollardan ham kommentariya kutib qolaman. Like bosamiz, Chotka TV kanalida suhbat davom ettiriladi. Bizni homiyimiz bor. Smart Baby savdo belgisidan bolajonlar uchun maxsus tagliklar va suratga olgan joyimiz bu Bashkent restorani. Keyingi savol. Dublyaj san'ati, aktrisalik san'ati, to'y. Qaysi birida munojot faolroq man deb hisoblaydi o'zini? Endi hozirda to'yda va aktrisalik san'atida. Ikkalasi bo'lganda-chi? Ikkalasi bo'lganda to'yda ko'proq. Ko'proq to'yda. Xo'p. Endi nima qilayman? Men nima qilay? Yashash uchun kurash. Xo'p, to'yda demak biron bir sabab bo'lish kerak. Hech kimga zarar kelmagan mikrofon olib, odamlarning oldida o'ynab, kulib, ularning kayfiyatini ko'tarib bekordan bekorga. Nech pulga chiqasiz to'yga? Talablardan kelib chiqib. Ya, endi yana boshlandi. O'sha eski aktrisalarimizda manyor bo'yapti hozir. Yo'q, talablardan kelib chiqib degani. Talablarga mana maska talabni sharoitga beraman, eshitib turing. Challari 400 deymiz, 300 qilib beramiz. Bir ro'ga 100, 150, 100 qilib beramiz. Nechta tashvir aytasiz? 5-6 ta. Aniq bir to'xtam yo'q, a? Ba'zi bir ruchlar. Endi bir tuxirlik qilishadi. Ha, tuxirlik qilishadi. Men to'y egasiga qarashib boshlayman. To'xta, cho' to'xta turingmi deb. Qarab turgan bo'lsa, imlashib yoki o'sha nima, mana musiqalarimni qo'yib turadigan insonga borib egasini topinglar, uchtadan keyin to'xtatishim kerak ekan deb siqilishni boshlayman. Xo'p, demak $400 dejur, $150 bir ro, salom. Salomlar. Masalan, juda ham kechasi bo'lsa 300. Nima ishing bor deb yozmoqchi bo'lganlar, to'xtal yozishdan oldin. Oblastlarda bor, Toshkent shahrida bor, murojaat anonimni tanishadi. Lekin hech biriga yurar ekan deyshadi. O'rtada dallollar bor, ustiga qo'yish mumkin. Shuning uchun men bilish uchun so'rab oldim. Oshing halol bo'lsa ko'chada ichish deyshgan. Xo'p, munojat bu pulni nimaga ishlatasiz? Oilangiz bor, ishingiz mumkin emas. Yo'q, yo'q, nimaga? Oilamga ishlataman. Masalan, 4 ta bola o'zimiz, bularni uy joyini qilish kerak, bularni o'qish, o'qitish kerak. Bularni yedirib, yaxshi yedirib, yaxshi kiydirib kelajagiga zamin yaratish kerak. Va meni albatta atrofimda o'zimning oila a'zolarim bor. Ularga albatta yordam beraman. O'zimning ota-onam, aka-ukalarim, opa-singillarim. Xo'p. El orasiga kirgandan keyin odam baba o'ziga qarab kiradi. Qosh, ko'zlar bo'yaladi, pomadalar qo'yiladi. O'ziga qaraydi baba har qanday ayol. Lekin mana shuni evaziga men to'g'risi bir institut o'qiganim uchun emas, to'g'risi aytaman, sizning orqangizdan yomon gap eshitmaganman. Lekin aksariyat odamlar san'atkorlarimiz orqasidan bu mamlaqa, bu mamlaqa degan xunuk gaplar eshitganman deb. Bu narsaga qanaqa qilib erishgansiz? Birinchidan, ikkinchidan ular o'rinli gap tarqatilgan orqasidan. Sababi liboslar tanlovi ham. Bugun to'yga borganimizda gruppalar bor. Yoki bo'lmasa yakka xonandalarimiz nomi chiqqanlar ham kerak bo'lsa tizzadan ancha baland kiyishadi yoki yelka ochiladi. Buni evaziga san'atkor ayollarimiz yomon degan nomlar, bilasizmi nima deganlar nomlashini? Shunaqa siz qanaqa qilib ijobiy nom orttirib yurishga erishgansiz? Har doim o'rab, yopilib kiyib yuribmi yoki o'zi kishi bilanmi? Voy bilmadim, o'zimni tutishim bilan ham bo'lsa kerak. Men to'y qilmayapmanmi bugun aktrisa yoki bo'lmasa xonandalarimiz to'yga borib shuna. To'g'ri, menga ko'p rahmat deyishadi. Kiyinishingiz bizga juda ham yoqadi deb yozishadi. Buning uchun men onamlarga rahmat deyishim kerak. Chunki men ham yoshligimda SSR davrida nima deydi? Kalta yubkali kiyilardi-da esimda. Qora yubka, oq kofta men ham kiyganman. Yaqin-yaqingacha ham kiyganman. Nima deydi? Hamma kim nima qilsa xullas biz ham o'shunga qarab turib kiyinganmiz, lekin meni onamlar doimo urishardilar. Uzun kiy, yopiq kiy deb doimo urishganlar uchun nima deydi? Xalqqa chidasan, xalqqa o'rnak bo'lishing kerak. Senga mumkin emas. Kalta ko'yni tiktirib kelgan paytlarimda ham voy sharmanda, sen shuna qilib xalqqa chiqmoqchimisan deb urushib dakki berib kiyimlarimni almashtirtirishimga nima deydi? Sababchi bo'lganlar va onamlarga rahmat. Xo'p, munojat keyingi savolimga odobli bo'lib javob bermasdan qanday bor shunday javob bering. Boylik siz uchun nima? Boylik tushunchasini qanaqa tushunib, qanaqa ta'riflab berasiz? Boylik o'zi nimada?
Boylik hamma har xil tushunadi, to'g'ri. Boylik bu ko'plarni endi fikri pulis ko'p bo'lsa. Oddiyroq aytgan shundan ta. Ha, boy deb. Moddiy boylik. Tushuniladi. Men ham shunaqa deb tushunardim yoshligimda. To'g'risini aytsam. Boy desa, ha, dirdim. Masalan, boy puli ko'p ekan deb o'ylardim. Lekin hozir inson bilasizmi, pulis ko'p bo'lsa-da, lekin mam yuragingiz tinch bo'lmasa, halovatingiz bo'lmasa, qanaqa boylik bo'ldi endi? Xo'p, hozir bitta joyda mana shu to'g'lab ketirib davom ettirasiz, esingizdan chiqmasa. Pulingiz ko'p bo'lsa, siz uchun qancha pul ko'p hisoblanadi? 50 ming dollar, 100 ming dollar. Masalan, 50 ming dollaringiz bor. Qo'lingizda 50 ming dollar ushaganmisiz? Yo'q. Siz uchun eng ko'p pul bu 50 ming dollar. Masalan, 100 ming o'kisi ko'payib ketadi o'sha. 50 ming dollar ko'p pul? Yo, agar 50 ming bo'lsa ko'p pul, lekin 100 ming dollar bo'lsa o'z-o'zingizga esingizga qo'yasiz. Yo, unaqa bo'lmayman, yo. O'zgartirmaydi-da pul sizni. Yo'q, hech qachon. Xo'p, davom eting. Siz boylik degan nimani tushunishingizni aytdingiz. Boylik bu oilani tinchligi, ko'ngil xotirjamligi. Mana shu ko'ngil xotirjamligi eng katta boylik va sog'liq. Sog'lig'ingiz joyida bo'lsa, bu ham boylik. Sog'lig'ingiz yo'q bo'lsa, oilangiz tinchligi ham hammasi go'zal. Endi risoladagidek, lekin sog'lig'ingiz yo'q, yotibsiz, tura olmaysiz, tatimaydi. Sog'liq boylik. Chinim, rahmat. Murojaat Alimboyevani davri kelyaptimi? Davri o'tdimi? Yoki davri endi keladimi? O'zingizning shaxsiy fikringizni o'ylab javob bersangiz bo'ladi. Murojaat Alimboyevani har doim davri bo'lgan. Yo, kelyaptimi davri yoki hozir davrimi? Yo, endi keladimi? Nima deb hisoblaysiz? Bittasini aytishim kerakmi? Yo, o'zingizning fikringizni aytingda. Mening fikrim, men hozir davrim bo'yapti. Zo'r to'fotdi. Men hozir zo'r davrdaman. Juda ham o'zim orzu qilgan davr bu. Men bu davrni orzu qilganman. Bola chaqaga o'rilashib ketib, hech narsaga vaqti bo'lmasdan shoshib o'zimni olib qo'yaman bir xilida-da. Qachon dam olaman? Qachon uxlayman? Ikkida ham uyg'oq bo'lamiz, uchda ham uyg'oq bo'lamiz, to'rtda ham baqirib so'rayotgan bo'ladi Yusuf begim masalan-da. Lekin o'zim Allohdan so'raganman-ku shu kunlarni. O'zim so'raganman, qanaqa qilib nolayman? Charchayman, voy shunaqa charchab ketaman. Uxlayotganda yig'lab qolsa yomon bo'ladi. Qaddimni ko'tara olmayman, u yig'lash aniq. Uxlamaysiz bitta mana ongingizni qaysidir anaqasi uyg'oq yotadi. Ishonasiz? Bitta quloq bo'ladi bo'ladi baribir. Baribir. Ko'yingiz halovatsiz turadi, xozani kinsa ham uyg'onadi deb sut turib tayyorlab berish kerak edi. Xo'p, davringiz haqida gaplashyapmiz. Va yana davrim yana keladi va bundan ham hali chiroyli davrlar kelishiga ishonaman. Bundan ham ishim ko'p bo'ladi. O'rtoqla 50 ming kamlik qoldi. Yana kerak bo'ladi baba. To'g'ri bu hayot. Pul yetmayapman. Men davrda. Davrda. Men pulni nazarda tutmadim. Men insonlarga yanada kerak bo'lishimni, insonlarga kerak bo'lish to'yga chaqirish deganida baba. To'yga chaqirishadi, filmlarga chaqirishadi. Kechirasiz, esmach bo'l. Film deganlaringiz qancha? Kanalarim yo'ligicha. Nega? Ya, pul so'ramaysizmi kinoga chaqirsa? Men shu karantindan keyin so'rash boshladim. Qancha beryapsizlar deb. Undan oldin hech qachon so'ramaganman. Tekinga borganman. O'zlari berishsa, olib ketganman. Voy, pul ham berasizlarmi? Rahmat deb olib ketgan paytlarim bo'lgan. Eng kam gonorar qachon olgansiz qaysi filmdan? Eng kam gonorar? Kelishmasdan borib o'ynaysiz, yo'q bo'lganingizdan keyin voy, pul ham berasizlarmi deganingizni ish bilasiz. Aldamasdan. Voy, eslash kerak. Masalan, yaqinda qatga bordim. Yo'l kira berib yuborishdi. 100 ming so'm. Voy, qanaqa rol edi u? Oddiy kichkina rol edi. Nechi kun band bo'ldingiz? Men kunlik bandlik kinolarga tushmayman. Ko'pincha epizodga tushaman. Xo'p, eng katta gonorar qachon olgansiz? 400 dollar olganman. Oh, malades. Nechi kunda? 2 haftada. Nima film edi u? Onam bilmasin. Yo'q, dadam bilmasin. Anaqa Jahongir Ahmedov. Dadam bilmasin filmlarda. Bu katta pul bo'lgan o'sha paytda. Necha bo'ldi? 5-6 yil bo'lib qoldi. Hozir ham yomon bilmas. Xo'p. Hozir ham hozir mana berishmaydi anaqa pul. Hozir kinoni o'zi yo'q. Xo'p, bugun sizga taklif tushsa. Taklif yo'q. Yo, so'raysiz misol uchun. Men so'ramayman, ular o'zlari aytishadi.
Masalan, yaqinda. Yo, masalan, mana yaqinda Goskino deyishdi. Goskino degani davlat pul ajratgan deyishdi. Va kino tugagandan keyin beramiz deyishdi. Plastikizga tushirib beramiz deyishdi. Va kuniga qanchadan to'g'ri kelyapti desam 200 ming so'mdan deyishdi. Men buni cho'kkam dedim. Endi davlat filmlariga maxsus ajratilgan bo'ladi ba. O'shanda kam dedim. Lekin ko'pincha o'rtacha 300 ming so'm berishdi. Bir joyda 2 kun band bo'ldi. 300 ming so'm, 600 ming so'm berishdi. Bir joyda 50 dollar berishdi epizod uchun. Ha, o'tala 300 ming so'm, 200 ming so'm, 50 dollar ham katta pul, hammamiz bilamiz. Bular to'yga nega chiqadi degan savolga javob o'z-o'zidan. Bular yashash kerak, tirik qilish kerak. Bugun teatrda u darajada oila emas, yoki filmlarda u darajada oila emas, bu haqiqat. Lekin undan nolayotganlar yo'q. Bular yana o'zlari yo'l topib, yo'riq topib, tirikchilik qilyaptilar. Buni aybi yo'q. Xo'p, munojat do'st mavzusiga gaplashgim keldi siz bilan. Oilangiz, 4 ta farzandingizni esidan chiqaring demayman. Biroz chetga olib turib, hayotdagi do'stlar haqida gaplashaylik. Do'stlik o'zi nima? Do'stlik kerakmi sizga do'st? Juda ham kerak bu. Mani eng nozik taraflarim. Men juda ham do'stparvar insonman. Do'stlarimni juda ham yaxshi ko'raman. Xo'jayinimlarni ba'zida xafa ham qilib qo'yaman. Adasi, palonchi o'rtog'imni chaqirsam maylimi, sog'indim, ko'rgim kelyapti deyman juda ham ko'p. Kim do'stlaringiz? Juda ham ko'p chaqiraman. O'rtoqlar ko'p bo'ladi, do'st kam bo'ladi. Do'stim mani eng yaqin do'stim bor. Shunaqa savol ham keldi. Maktabdagi. Men o'zimdan beraman, hali uni beraman hali. Ha. Ha, men javob berib qo'yaman. Beravering. O'tib bosh chora berilgan. Mani do'stim, eng yaqin do'stim bor. Birinchi sinfdan bilan birga do'stmiz, Dilfuza. Tohir va Dilfuza. Oilangizdagi bo'layotgan holatlar bo'yicha maslahatlashib sirlasha olasiz. Ha. Menga bitta savol qiziqtirdi hozir, bilasizmi? Mana o'zidan o'zi. Ayollar, ikkita savol. Kelasiga to'liq javob bering alohida. Nimaga ochiq-sochiq kiyinish yaxshi ko'rishadi? Kalta kultalan. Birinchi savol, ikkinchi savol. Ayol kishilar aksariyat yurib ketishiga sabab nima? Bitta-bittadan bering. Esimda qolmaydi. Ayol kishi nega ochiq kiyingiz keladi? Mana men yoshligimda sizga javob beray. Yoshligimda shu atrofimdagi qo'shnilarimga qarirdim. Juda chiroyli kiyinib olishardi. O'sha kalta ko'ynak, kalta yubochkalar, kalta ko'ynakchalar kiyishardi. Yenglari kalta bo'lardi, lyamkalar kiyishardi men qo'shnilarim. O'zbek qo'shnilarim ham shunaqa kiyinishardi. Mani xovosim kelardi ularga. Shunga qarab turib men ham o'shunaqa kiyim xarid qilishga harakat qilardim. O'shunaqa kiyinganman. Bu endi sizga hozir qancha o'sha 16 17-18 yoshlarim yetib beribmanman. Xo'p, tushunarli. Men sizga nisbatan bo'ladigan yomon fikrlar bo'lmasligiga umidvor bo'lib qolaman. Tilaklar sifatida shuni bildiraman va keyingi savolga o'taman. Bugungi kundagi bevosita qaysidir joylarda, jabhalarda siz ishtirok etayotgan film va seriallar haqida fikringiz. Bugun hammasi ham yaxshilikka ishlayaptimi? Ha bo'lsa isbotlab bering, yo'q bo'lsa sababini ko'rsating. To'g'risini aytsam, hozir seriallarni ko'rishga vaqtim yo'q. Ya, endi internetda borsiz. Televizor bor edi. Zo'rg'i internetimga o'zim Instagramga rasm qo'yishga bir xilda ulguraman. Xo'p, seriallar haqida gapir. Lekin menga juda ham ko'p yomonlashadi. Sizchi? Men ko'rmaganimga qanaqa unga baho beraman? Umuman serial ko'rmadingiz, o'zbek serial. Yo'q. Tushmadingizmi chunki? Yo'q, yo'q, umuman. Men ikki qat bo'ldim, toksikoz bo'ldim. Men uyat bo'lsa ham, hurmatli xalqimiz, shu narsalarni gapirishga majburman. Bugungi kundagi holat haqida fikringiz, umumiy fikringiz. Lekin masalan, ko'plarni olishyapti, saviyasi pastroq deb. Lekin unga ham men, ularni ham tushunaman. Yosh rejissyorlarni qo'liga seriallar topshirishyapti. Endi sekin-astalik bilan-da. Qanaqa qilib, men o'zim ham xato qilganman yoshlikda. O'zim ham nima zo'r rol o'ynayman, haligacha ham kerak bo'lsa zo'r rol o'ynamayman. Lekin hozir endi mana 40 ga chiqib, anglab yetyapmanki, faqatgina xalqqa foydasi tegadigan, insonlarga yaxshi tomonga xizmat qiladigan, ularga o'rnak bo'ladigan kinolar, teatrlar o'ynashimiz kerakligini mana endi anglab yetdim. Ular ham sekin-sekin anglab yetishadi de. Musulmonchilik asta-sekinlik bilan. Ularni ham hozir men ayblab tashlashga haqqim yo'q. Demak, xatolar bilan qabul qilinglar demoqchisiz. Yo'q, qabul qilishmasin. Gapiraversin, bir kun foydasi tegadi. Shular ham dakki eshitib, men ham dakki eshitib, eshitib shu darajaga yetdim masalan. Ular ham dakki eshitib, eshitib cho'qqilarga erishadi. Men yanada hali sizlardan rosa dakkilarni eshitib, hali bundan ham zo'r bo'lib ketaman. Xo'p, Munojat Alimboyeva o'zini uslubi bor, rol o'ynashda ham, masalan, shu to'y hashamda ham deylik. Bugun o'ziga munosib deb bir raqib, raqobatchi deb kim ayta oladi? Dinoza Kobayeva. Voy, yo'q, Nizomiddinova, Feruza Normatova. Men ular bilan umuman o'zimni solishtirmayman.
Nimaga deyman? Farqlash kerak. Ular yo'q, ular. Kuzatasizmi yo'q ularni? Ha, kuzataman. Voy, kuzataman, mazaq kuzataman, yaxshi ko'raman ularni. Siz aytgan mana hozir Zarinani, Dilnozani, yana kim aytdingiz? Feruza Normatovani kuzataman. Mana masalan Instagramda chiqib qolsa, albatta kirib ko'raman. Yaxshi ko'rib ko'raman. Va ular bilan o'zimni solishtirmayman. Chunki men ular gerayinalarni o'ynaydigan aktrisalar. Ya'ni o'sha mana yosh sevishgan rollarni o'ynashgan hali yoshligida masalan qizli paytida yangi anaqa nima kelin bo'lishgacha bo'lgan rollarni juda ham ko'p sevgi rollarini ijro etgan. Men ijro etganmanmi? Menga berishganmi shunaqa rol? Berishgan chiqmagan o'kin ular. Men unaqa demay u yo'nalishdagi aktrisa emasman. Qanaqa ular bilan solishtiraman o'zimni? Mu'mina ayol u dunyosi uchun qiladigan ishlarni hammasini qila olganman deb hisoblaysizmi? Yo'q, hali hammasini emas, hali endi boshlanishi bu, endi boshlayapman. Endi boshlayapman, shu yo'ldaman, xudo xolasa. Ilohim, niyatingizga yeting. Xo'p, siz gaplashgingiz kelmaydigan, siz eshitgingiz kelmaydigan, siz o'ynagingiz kelmaydigan mavzu bormi? Bor. Qaysi mavzu? Eshitgim kelmaydi de mana shu narsani. Mana chet davlatida urushlar bo'ladi-yu. Urush bo'ladi. Ko'p mana bolachalar ota-onasi qolib ketishadi-ku. O'shani yomon bo'lib ketaman. Shu narsani eshitish xohlamayman. O'ynagingiz kelmaydigan mavzu. Shularni o'ylash xohlamayman. O'ylash emas, o'ynagingiz kelmaydigan mavzu. O'ynagim rol sifatida. Ha, o'ynagim kelmaydigan mavzular bular o'shani menga ko'pincha berishadi, berishgan shu rolni. Ko'pdakki eshitganman bu rollarim uchun qizlarni chet elga sotish. Yoki bo'lmasam o'sha axloqi buzuq ayollarning rolini o'ynagim kelmaydi. Yoki bo'lmasam oilasiga yomonlik qiladigan ayollarni mana shu rollarni berishgan yo'q deganman. Hatto aslida haqqim yo'q. Aktrisa hamma rol o'ynash kerak. Uni tanlashga haqqi yo'q. U maromiga yetkazib, u shu xalqqa o'rnak bo'lib, o'sha mana qizlarni chet elga sotibman, ko'rsatib berdim-a? Qancha odamlarning ko'zi ochilgandir. Ye, to'xta, ana chiroylikkini bo'lib olib, qizingni tikuvchilik sexida ishlataman, oylik oladi, senga pul jo'natadi deb qizimni olib ketyapti. U qizimni tikuvchilik sexida ishlatmasa-chi deb balki o'ylanib qolgandir shu insonlar. Men juda ham ko'pdakki eshitganman-da shu rolim uchun, Zebuzardagi rolim uchun. Foydasi bo'lgandir. Biz yaxshilikka xizmat qilyapmiz-ku. Biz aslida u ishni qilmadik. Biz shu ishni qilgan insonlarni ko'rsatib berib, sodda xalqimizni, sodda qizlarimizni, sodda ota-onalarimizni ko'zlarini ochishga harakat qildik xolos. Yoki kimdir xotini bo'lib rol o'ynab turib, nimaga bir uni xotinini rolini o'ynaysizlar deb aytasizlar. A shu er xotinning orasidagi bo'lgan hurmat e'tiborini ham ko'rsatib berishimiz kerak emasmikin? Biz ko'rsatib bermasak, hech kim ko'rsatmasa buni. Bu ham bitta tarbiya emasmikin? Mana kino teatrlarni gunohga chiqarishadi. Teatrga tushib, inson gunoh orttirganini men hech ham tasavvur qila olmayman. O'tda insonlar nima ish qilsa to'g'ri bo'ldi, nima qilgan yomonligi uchun qanaqa jazo oldi, qanaqa to'g'ri yo'l tutish kerak ekan. Mana shu savollarga javob emasmi teatrlarimiz, asli kinolarimiz? Muhabbat nimaga olib keldi? Muhabbat temasi nuqul deyishadi-da. Endi chiroyli muhabbatni ko'rsatish ham insonchi ko'rish kerak chiroyli muhabbatni ham. Mana men masalan o'zim chiroyli mana kinolarda ikkita er xotinni yoki yosh qiz yigitni bir-biriga bo'lgan muhabbatini ko'rsam, o'zimni xo'jayinimligi shu muhabbatni ko'rsatgim keladi. Buni nimasi yomon? Xo'jayinimga ko'z qarashim o'zgaradi. O'sha aytganingizdek, yog'li kiyimlarimni yechaman. Yog'ida kelib turgan kiyimlarimni yechaman. Chiroyli kiyim kiyaman. O'sha ular bir-biriga tabassum bilan qilgan suhbatini qilishga harakat qilaman, orzu qilaman. Yo'q bo'lsa-la, ko'rib qolsam ko'zim tushib qolsa, hozir kelsalar, mana mana shunaqa chiroyli syurprizlar qilaman xo'jayinimlarga. Bolalarimga masalan bolalariga chiroyli tarbiya berayotgan onalarni ko'rsam yoki shu internet tarmoqlarida shunaqa suhbatlarni eshitib qolaman, psixologlarni chiroyli suhbatlarini eshitib qolaman-da, bolalarga qanaqa tarbiya berish kerak, bola bilan do'st bo'lish kerak ekanligini yoki mana shu ko'rib qolganlarimizni kitob o'qiganimizdan tashqari
ko'rganimizni esimizga tushadi-da va shu ishlarni qilishni boshlaymiz. Buni yomon tomoni yo'q deb o'ylayman, lekin ko'plar shunaqa o'qib qoldim, gunoh deb hisoblashar ekan mana shu kinoda ijro etsam, teatrda chiqib rol ijro etsam gunoh ekan. Siz yashayotgan davlat O'zbekiston. O'zbekistonga, O'zbekistonning xalqiga, sodda xalqiga, musofirchilikda bo'lgan, bolalar uyida bo'lgan, qariyalar uyida bo'lgan, bugungi hayotimizda yashayotgan xalqimizga ko'proq nimalarni sog'inasiz? Nimalarni sog'inasiz? Mana bunaqa bo'lsa edi, mana bular kerak emas degan narsalar bormi? Shu mehr-oqibatni, bir-birlarga ishonishlarini va bir-birlarini aldab ketmasliklarini. Keyin bilasizmi, insonlar bir-biri bilan qaysidir bir manfaat uchun do'stlashishadi, manfaat uchun suhbatlashishadi, o'sha tanishmoqchi bo'lishadi. Manfaat uchun emas. O'zi inson qalbi qaysidir ma'naviy oziqa olish uchun do'stlashsin, suhbatlashsin. Shu narsani xohlayman. Bo'pti. Keyingi savolga o'tishimiz oldin bitta gap aytib qo'yaman, siz shu gap fikr bildirib turasiz. Mashinalarga ham gapingiz bo'lsa gapiring, pul olib bermayotganlarga ham oldingi murojaat formatida gapirib turing, men tayyorlanib turaman. Hurmatli mashinalarni boshlaydi. Hurmatli mashalar. Biz Masha deb aytamiz-da. Oilaviy biz deganimiz bu. Dazu Masha ishonmayman menga deb qolaman deb bir xillada. Yoki bo'lmasam ukam menga ko'pincha kasbi shuni taqozo etadi, akam bilan ukamlarni. Shunaqa nima deydi, insonlarni aldab ketib, pulini olib, qaytarib bermasdan, hattoki o'zini jigarlarini ham juda ham qaqshatgan insonlar bor. Ular baribir sizlarga yuqmaydi. Shuning uchun harom qilib olmanglar. Mana shu luqmalarni halol qilib olinglar. Agar sizlarga o'sha yuqqan bo'lsa, agar shu sizlarni peshanalarda yozilgan bo'lsa, o'sha sizlarga yuqishi, sizlar uni halol yo'l bilan ham olishingiz mumkin. Yaqinda bitta rivoyat eshitdim. Mana shu Shvetsiyadagi dugonam aytib berdi. Payg'ambarimiz deb aytib berdi u. Men hozir eslab qola olmadim. Qaysi payg'ambarimiz aytganini, lekin mana shu payg'ambarimiz masjidga kirib ketayotganlarida namoz o'qish uchun eshiklarini bitta bolaga topshirib kirib ketibdilar. Qarab turgin, men hozir chiqaman deb. Va chiqsalar u yo'qmish. Ha, bola bilan eshikni ustidagi to'qima yo'qmish, ustiga yopadigani. Ustiga o'tiradigan egari. Balkim eshik emas, ot bo'lgandir balkim. Hozir qarang xotiram pastligini. Va vaholanki shu payg'ambarimiz shu bolaga 2 dinor beraman hozir qarab turgani uchun deb niyat qilib chiqqan ekanlar va shu ustidagi yo'qligini bilib uylariga ketgan ekanlar va uylardagi bir insonga 2 dinor berib bozordan mana shu otimni ustiga egar olib kelgin deb yana jo'natib yuborgan ekanlar va xuddi o'zlarini o'sha yopinchiqlari, o'sha egarlari o'zlariga qaytib kelgan ekan. U o'g'irlab o'sha yosh bola o'g'irlab baribir o'sha dinor, o'sha 2 dinor unga atalgan 2 dinorni oldi, lekin o'zini gunohga botirib halol qilib olishi mumkin bo'lgan narsani harom qilib oldi. Xulosa o'zingizlardan bu rivoyatga ham o'zingizlarning fikrlaringizni yozib qoldirishingiz mumkin. Bu Chotki TV kanali homiyimiz Smart Baby savdo belgisidan bolajonlarga maxsus taklif suratga olayotgan joyimiz Bashkent restoranlari suhbatdoshimiz Munojat Alimboyeva. Munojatxon, men muxlislardan kelgan savollarni beraman deb va'da berganman, boshlayman. Qisqa va lo'nda kameraga qarab javob berishingiz mumkin. Demak, tayyor bo'lsangiz boshlayman. Alloh deb yozilgan nik ostida savol kelibdi. Men mavzusini aytib qo'ya qolaman. Xullas kelam shart-sharoit shunday. Siz farzand o'stirayotgan ekansiz, uni prime efirda ko'rishar ekan muxlislaringiz ekan. Kambag'al yigitdan farzandingizga suv ichib kelsa, qizingizga shu paytda bir vaqt o'zida boy odamdan ham suv ichib kelsa, qaysi biriga qizlarini bergan bo'lardilar degan savol beribdilar. Marhamat. Bu boy kambag'allikka bo'lish bu yaxshi emas. Odamlarni ajratish. Qaysi kuyov iymonli, e'tiqodli oilam, bolam chaqam deydigan kuyov bo'lsa,
ana o'shanga uzataman. Men u kambag'al ekan, unga berish kerak emas ekan degan fikr. Ana boyga boyda u, lekin u iymonli, e'tiqodli emas. U oilam, bolam, chaqam deydigan oiladan emas. Shuning uchun javob shu. Men va'da berganman, bu sizga nisbatan behurmat deb tushunmaysiz. Savol bermading deb urushishadi, e'tiroz bildirishadi. Fayzulloh Karimov. Salom Chotki TV. Iltimos, shu savolimni o'qib bering. Taxminan 10 yillar avval haqida she'r o'qiganlar. Ulug'bek Qodirov ham bor edi. Yonlarida ikki ulug'larni ovozlari xalq tanigan audio zapis tarqagan. Nima uchun o'qiganlar? Birontasi majbur qilgan. Kim inson ismlari kim? Fayzulloh Karimov. Hurmatli Fayzulloh Karimov, juda ham ajoyib savol berdingiz. Iltimos, shu audioni toping-da, haqiqatdan ham bizga jo'nating. Qani, rostdan ham meni ovozimmikin? Bunaqa narsa bo'lmagan hech qachon, bo'lmaydi ham. Ulug'bek Qodirov bilan to'g'ri bitta davrda o'qiganmiz, lekin men u bilan hech qachon birga she'r etmaganman. Ular ham menimcha bunaqa she'rga qo'l urmagan bo'lsalar kerak. Xo'p, Botirjon Qodirov savol beryaptilar. Assalomu alaykum, Chotki TV ijodkorlari, omad tilaymiz. Iltimos, savolni beringlar. Hayotda hech kimga yeta olmaydigan, faqat Alloh biladigan biron bir azoblanadigan sirlari yoki rohatlanadiganlari bormi va nimalarga shukrona keltiradilar? Javob uchun oldindan rahmat deb Botir Qodirov. Demak, u faqat Alloh va men uchun etilgan bo'lsa, u hozir ham Alloh va men uchun bizning oramizda qoladi va siz uni bilolmay qolasiz. Shukrona keltiradiganingiz. Shukrona keltiradiganlarim juda ham ko'p. Zerik qolmayapsizlarmi? Hali tezkor savollarimiz ham bor. Kommentariya yozib like bosinglar. Xo'p. Charos Narzullayevadan kelibdi. Dehqon qizini teatrda o'ynash. Teatrda o'ynash spektaklda qiyinchilik tug'dirmaganmi? Oldindan rahmat debdilar. Qiyinchilik tug'dirgan. Lekin yaxshi ko'rmaza qilib o'ynaganman. Qiyin tomonlarini aytib beraymi? Doimo ovozim bo'g'ilib qolardi. Boshlarida baqir urganimdan, qattiq gapirganimdan ovozim bo'g'ilib, tomog'im ko'p og'rib, juda ham ko'p vaqtda bo'g'ilib qolaman o'ynaganman bu rolni va bu spektaklda og'iz ochiq joyi ko'p edi. Ko'p paytda og'izimizni ochib turishimiz kerak edi. Shuning uchun mana shu ikkita chekagim bo'shab qolib, xulosa men og'zim katta ochilib qolib o'qiladigan paytlarim bo'lgan va uni men davolashim uchun juda ham ko'p vaqt mobaynida mana shundoq qilib chekagimni bog'lab uxlaganman. Rahmat. Shahnoza Salohiddinova. Voy asal aktrisa, men ijodlarini hurmat qilaman, omad debdilar. Tilak bu. Rahmat. Ismim Zulxumor, sizni menga o'xshatishadi. Rahmat avvaldan. Amakim rahmatli juda ham qo'pol aktrisa bor-ku, o'shaga o'xshaysan dedilar. Xursand bo'lib ketaman deydi. Juda ham ko'plar shunaqa deydi meni. Xo'p. Botir degan yigit ham bo'tcha bot degan nikosda kelibdi. Savolim shu, Chotki ijodkorlariga omad tilayman. So'rangchi, necha marta terga tegan ekanlar? Navoiydan, Xatirchidan, Botir. Xatirchilik Botir. Bir marta yerga tegganman. Rustam Do'smurodov savol beryaptilar. Chotki TV ijodkorlariga omad tilayman. Munojot opa, qayerliklar aslida? Va bitta aktrisa bilan juda ham yomon urushgan ekanlar. Iltimos, shu narsani aytib ketsinlar. Javob uchun oldindan rahmat. Navoiydan Rustam aka. Navoiydanmi bular ham? Qarab turibman. Navoiydan meni juda ham muxlislarim ko'p ekan. Men asli Toshkent shahri, Yakkasaroy tumani 12-chi raddomda tug'ilganman. Lekin meni ota-onamga qiziqqanlar bo'lsa, Adamlar Qibray tumani, Baytqurg'on qishlog'i bo'lsa kerak. Baytqurg'on qishlog'ida tug'ilganlar. Onamlar Chorsuvda hovuzimiz bor-u. Chorsuvdagi kalkovuzmi? Kalkovuz deydilar ko'pincha. Chunki o'tdan keyin ko'chib ketishgandi. Xullas o'zimizani mana shu Qora saroyda tug'ilib, o'sha yerda katta bo'lganlar va keyinchalik Qibrayga ko'chib ketganlar. Dodajonim olamdan o'tganlardan keyin buvimlar Qibrayga ko'chib ketishgan ekan. Buvilarim bilan o'sha onam, ukalari, singillari ko'chib ketishgan ekan. Demak, tegim qatli? Toshkentlik. Tug'ilgan joyingiz Toshkentlik-ku. Tug'ilganim Toshkentlik, adam Qibraylilar. O'rtoqlar munojat shustirlik qilmoqchi, ikkinchi savolga javob bermadingiz. To'xtang, nima edi? Eslatib yuboring. Bitta aktrisa bilan juda ham qattiq urushgan ekanlar, shu rostmi? Savol bering debdilar. Hurmatli muxlislar, men juda ham qattiq hech kim bilan urushmayman.
ishonmasanglar sinab ko'ringlar, kelib men bilan urushmoqchi bo'lib ko'ringlar. Men doimo hamma narsani yaxshilik bilan yengishga harakat qilaman va o'zi qattiq urushish bu yarashmaydi-da. Hech kimga ham yarashmaydi, ayniqsa musulmonlarga yarashmaydi. Bu chegara bor-ku, baribir aytib qo'y, bu aldayapti. Agar joniga tegsanglar, oxir qo'yib yuborish mumkin lekin. Ha, yo'q, bu urush qattiq urush emas. Masalan, bir urib qolsam, bu qattiq urushga kirmaydi. Yo'q, yo'g'ingiz ko'karib qolishi mumkin, xolos. Endi hazil albatta. Yo, endi bitta aktrisa bilan deganingizga. Shunaqa bir holat bo'ldiki, bir aktrisa bilan gaplashmay qo'ydim. Ana shuni balkim nazarda tutgandirlar, lekin urushmaganmiz. Urushmadim ham, talashmadim ham, bu gaplashmay qo'ydim. Bo'ldi. Rahmat. Assalomu alaykum. Sizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Sizni hayotingizni tugab borayotganini eshitsangiz. Nima yaxshiliklar qilgan bo'lardingiz, debdilar. Hayotim tugab borayotganini eshitsam, hozirgi hamma qilayotgan yaxshiliklarimni qilayotgan bo'lardim. Undan ortiq bilasizlarmi? Men o'zi har kunimni oxirgi kunimdek yashayman. Xohlasanglar ham, xohlamasanglar ham shunaqa. Shuning uchun doimo yaxshilik qilishga, hammaga yaxshi gapirishga, birovni dilini og'ritmaslikka harakat qilaman. Zilola Tohirova savol beradilar. Assalomu alaykum, cho'tka TV ijodkorlar. Murojaatda biz sizni juda ham hurmat qilaman. Ishlaringizga rivoj tilar ekanlar. Hozirgi yangi chiqayotgan seriallarga munosabatingiz, yengil-yelpi rol berishsa o'ynagan bo'larmiz. Javob uchun oldindan rahmat debdilar Zilola. Endi yengil-yelpi deb qay darajadaligini men hozir bila olmadim, tushuna olmadim. Lekin iloji boricha vaqtim bo'lsa, agar u bergan rollari menga ma'qul kelsa va xo'jayinimlarga ma'qul kelsa, o'ynayman. Xalqim uchun ham o'ynayman. U hozirgi serial bo'lsa, u farqi yo'q menga. Men vaqtim doimo ko'pincha shu vaqtim bo'lmaydi. Ha, hozirgi seriallarga munosabatim boya aytib o'tdim. Biz hozir o'sish davridamiz va o'sish davrida doimo qiyinchilik bo'ladi. Shuning uchun azgina sabr qilamiz va bular o'tib ketib, hali kinolarimiz, seriallarimiz juda ham maromiga yetadigan darajaga kelishiga men ishonaman. Xo'p, rahmat. Abdu Adam savol keldi. Begona erkaklar bilan rol ijro etsangiz, eringiz indamaydilarmi? Endi aktrisalarni yig'ishtirib, avratlarini yopib, hijobga kirib, ibodatda bo'lishingiz kerakmi-kan? Yaxshi bo'lardi, debdilar. Bitta odam ikkita savol bergan-a? Yaxshi bo'lardi, juda ham to'g'ri aytasiz. Lekin hamma narsaning o'zini vaqt soati bor. Va xo'jayinimlar juda ham rashkchilar, rashk qiladilar, doimo so'raydilar. So'ramaslaridan oldin o'zim aytib beraman, shunaqa bir taklif bo'ldi, adajoni simamni ham naqa ekan, qo'lishmas ekan, yomon axloqi buzuq ayol emas ekan, xalqimizga yaxshilikka xizmat qiladigan rol ekan, adasi palonchi inson bilan rol o'ynar ekanman deb oldindan javob olaman. Bu savolga ko'p duch kelgan bo'lishingiz mumkin, men ham ko'p duch kelganman. Assalomu alaykum. Savolim shundan iboratki, agar sizga hayotingizni qayta boshlash imkoni berilsa, nimalarni o'zgartirgan bo'lardingiz va nimalar qilgan bo'lardingiz? Javobingiz uchun oldindan rahmat, debdilar Olimjon Mirzayev. Voy, juda ham qiyin savol. Endi juda ham uzoq o'ylash kerak va uniga chiroyli javob ham berish kerak. Masalan, ota-onamni sog'liqlarini voqliroqdan asrashga harakat qilgan bo'lardim. Otam, onamni sog'liqlarini. Chunki bu mani og'riqli nuqtam, ota-onam kasal bo'lishini hech ham xohlamayman. Ularning bari yoshi katta, ko'pincha kasal bo'lib qolishadi va shunda men o'zimga o'zim nimaga voqliroq, nimaga yosh bo'lganimda shu odamlarning shunaqa kasal bo'lishlarini ko'ra olmadim, yoki onamlarni shu joylari og'rishini ko'ra olmadim deb oldini ola olmadim, yoki mana buvimlar o'tib qolganlar, buvimlarni asrab qola olmadim degan ko'p shunaqa bir paytlar bo'ladi. Agar qo'limda bo'lganda mana shularga e'tibor juda ham qattiq qaratgan bo'lardim, lekin bu ham aslida shirk keltirish. Bu Allohga bergan taqdiriga iymon keltirmaslik. Alloh aslida ko'nmaslik. Ha, ko'nmaslik. Uni berayotgan bizga ne'matlariga, uni berayotgan bizga sinovlariga, sinovlaridan norozi bo'lish aslida. Shuning uchun
qandoq bo'lsa shundoq qoldirish kerak deb hisoblayman. Sizga bo'lgan e'tibor, sizga bo'lgan hurmat juda baland bo'lganligi uchun bu savollarni berishgan ekan Sanjarbek Egamberdiyev. Salom Chotki TV'dan so'ng savollar shunday. Hayotlaridagi eng qiyin damlar haqida gapirib bersinlar. Iltimos, savolimni o'qing debdilar. Savolni o'qidik. Hayotimdagi eng qiyin damlar ko'p bo'lgan. Masalan, o'sha otamlarni chet davlatiga operatsiya qilishga olib borganim, birga borganimiz juda ham qiyin davrlar bo'lgan, chunki jar yoqasida turgandek bo'lganmiz-da. Otamlarni yo'qotib qo'yish xavfi juda ham katta bo'lgan. Bu qiyin davr. Farzandimni yo'qotib qo'yish xavfi bo'lgan. O'zi meni juda ham qiynaydigan narsalar ko'p hayotda. Meni eng ko'p yuragimni tirniydigan bitta gap bor. Bizani mana shu ichadigan suvimizni tejamasligimiz. Buni ko'p gapiraman-da. Atrofimdagilarga hech qachon, lekin xalqimizga murojaat qilmaganman bu bilan. Iltimos, suvimizni asraylik. Mayli, shu qo'limiz yuvayotgan paytda ham shu naporni sal pastroq qilib yoqib, yoki shu mashinani yuvgan paytingizda ham bilmayman, chelakka ov olib, masalan, yoqib qo'ymasdan. Chunki bu suv bu juda ham aziz ne'matdi, Alloh bergan eng aziz ne'matdi bu suv. Bu suv bilan inson tirik, suv bilan butun borliq tirik, butun o'simliklar, butun hayvonot olami hamma mana shu suv bilan-da va biz shunaqangi mo'l-ko'l qilib qo'yganki, Alloh suvimizni ko'pchilik insonlar bu to'g'risida o'ylab ko'rmaymiz. Uni tejash to'g'risida o'ylab ko'rmaymiz. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning ummon oldida tursang ham bir zarracha, bir tomchi suvni ham tejagin, uvol qilmagin degan ekanlar. Shuning uchun suvimizni tejaylik. Uvaldan qo'rqinglar demoqchiman. Uvol qilmanglar. Feruz Urinov savol beradilar. Assalomu alaykum chotkida ijodkorlari, admini. Opaga shu savolimni bering. Hind kinolariga taklif tushsa o'ynarmidilar Shohrux Xon, Salmon Xonlar bilan? Voy! Feruzga javob bering. Endi bir 20 yil oldin berishganda albatta dedim. Hozir endi kim meni masalan Shohrux Xonni bir vrachi yoki bir xizmatkori qilib taklif qilishadimi? Qaysi rolda masalan? Agar xo'jayinim xo'p desalar, borardim lekin. Zo'r javob bo'ldi, rahmat. Endi ozgina chidab turasizmi? Mana bittasini urishib olay shunda. Vera Gerra degani bor ekanda, o'zi ham shunaqa sal tam tutib olgan savolni saymi? Savolimmi, savolni saylama. Har kim o'ziga qiziqtirgan savolni beradi. Senga mos keladigan saylama savollarni o'zing yozib, o'zing berasan. Nimasi qiziq kelishib olib, nechta savol yozding, o'qimading. Do'stlar ham yozadi, o'qimading. Qanaqa do'stlar bilmadim. Yolg'ondan qarab o'qib o'tirma. Xalq tubo emas. Xalqmas, sen xalqdan ko'rmaysan, tubo o'zing ekansan. Mana sizlar yozganinglar, mana bunday qilsa ko'rinadi. Men yozgan narsani o'qiyman. Odam ajratmayman. Bitta narsaga qarayman. Hozir mana suv to'g'risida gapirganga o'xshab, berilgan savollarni filtr qilaman. Chunki men bilan bo'layotgan suhbatda, chunki men savol berayotgan bo'lsam, men ham kimdir farzandi, u ham kimdir farzandi, kimdir turmush o'rtog'i, kimdir otasi. Shuning uchun ozgina saviyasiga e'tibor berib, men emas, rejissor Jamshid Maqsudov saralaydi savollarni. Shuning uchun Vera Gera savol yoz yana kommentariy bemalol. Ukammisan, okammisan? Xullas senga hozir aytilayotganda karochi. Xo'p, keyingisi Bekjon Abdiyeva savol beryaptilar. Assalomu alaykum chotki TV ijodkorlari. Savolim quyidagicha. San'atga kirganlardan bir marta bo'lsa ham afsuslanganlarmi? Faqat rostini aytsalar, javob uchun oldindan rahmat, ijodingizga rivoj ekan. Juda ham ko'p afsuslanganman san'atga kirganimdan, lekin tez esimdan chiqib qoladi, chunki xotiram sal Demak, haligacha men afsuslanib turasiz. Bilasizmi, qanaqa paytlarda afsuslanaman? Mana shunaqa xo'jayiningiz rashk qilmaydilarmi? Birovni eri bilan rol o'ynaganingizda degan savollarda juda ham afsuslanib ketaman san'atkor bo'lganimga. Va lekin bir marta juda ham qattiq
nechidir soat afsuslangan paytim bo'lgan. Biz shu Navoiy shahriga spektaklga ketvatdik. Poyezdda va o'sha poyezdda hidi juda ham yomon edi. Endi xafa bo'lmaysizlar, hurmatli poyezdda ishlaydiganchilar. Men sizlarni haqorat qilmoqchi emasman, lekin poyezdlardan shunaqa yomon hid kelyotdiki, men o'sha poyezd to'xtab shu Navoiy viloyatiga yetib borgungacha san'atkor bo'lganlarimga pushaymon yeganman. Nimaga shu kasbni tanladim? Shunaqa darajada mazam qochgan. O'sha paytda. O'sha paytda voy, haligacha esimda ekan, bu voqeagancha bo'ldi, lekin pushaymon yeganman. Aktrisa bejaraning peshanasiga shu yo'lda yurish, shunaqa uzoq joylarga borib, lekin xursand bo'lganman, xalqimizni qarsagina olganmiz. Juda ham uzoq-uzoq joylarga borganmiz, bilasizmi, biz Navoiyni juda ham ko'p san'atkorlar qadami yetmagan joylarga kirganmiz, deyman, mana Karmana, voy, juda ham anaqa tog'li zonalar edi. Juda ham kamdan-kam san'atkorlar borar ekan. O'sha yerda spektakl qo'yganmiz, issiqda jazirimida nafas ola olmasdan, lekin o'shalarda afsuslangansiz xullas. Xullas, yo'lda afsuslanganman. Borganimdan keyin, lekin xursand bo'lganman. Juda chiroyli kutib olishgan. Keyingi savol. Fatima Sodiqovadan assalomu alaykum munojat opa. Nega hozirgi aktrisalarga o'xshab lab shirib, kiprik ulab yurmaysiz? Sizdan iltimos, shu ish qilmang. Soxta chiroy bilan chiqayotgan aktrisalarga nima maslahat berasiz? Nima uchun hozir soxtalik ko'payib ketdi? Tabiiylik yo'q. O'zbekistonda nimaga siz lab shirmagansiz? O'zi chiroyli-ku. Tamatsenga yaxshi. Yo, shularga fikringiz. Bilasizmi, haqiqatan ham ko'payib ketgan. O'zim ham g'ajimga tegadi. Bir xilladachi juda ham oshirib yuborishadi va mana shu nima ma'nimchachi ular o'zini tabiiy go'zal ekanliklarini unutib qo'yib go'zal bo'lishga harakat qilishdi shekilli deb o'ylayman. Aslidachi insonni san'ati chiroyli bo'lsa-chi, u go'zal bo'lmasa ham uni muxlisi ko'p bo'ladi. Faqat aktrisalar ayblayvermang, balki ular borgan kosmetolog uxlab qolganda ko'l qotganida kech ketgandir. Bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Yo, ayblamayman. Shu insonlarga, u faqat aktrisalarning ichida emas, oddiy xalqimiz ham hozir juda ham xunu, yarashmaydi. Ishir borishibdi. Men boyga fikringizni qo'shilaman. Ular o'zini go'zalligini his qila olmayapti. Bilishmaydi ular. Aslida tabiiylik go'zal. Aslida tabiiylik juda ham go'zal. Isbot. Tabiiy. Assalomu alaykum murojaat opa, muxlisizman. Sizga omad tilayman. Nodira Rahmatullayeva. Qarang, Temur Badayev savol beryaptilar. Assalomu alaykum Abdulaziz aka, rejissyor ijodkorlar omad sizlarga debdilar. Iltimos, har bir ishtirokchiga beradigan savollaringizga qo'shib qo'ying shu qatorda. GM O'zbekiston narxlari haqida fikringiz. Mana fikr ahvoli ko'rdinglar. Endi ayollardan bu savol berganingiz, menimcha bu ko'proq erkaklarga bering deganlar, chunki erkaklar bu mashina haqida juda ham ko'p tushunishadi. Men unchalik tushunmayman, lekin narx-navolarimiz arzon deb ayta olmayman, to'g'ri. Ularni menimcha narx-navolari shu qimmatligi ularni yuraklarini tirnavotdi. Sifatchi. Ha, sifatini ham, ha. Sifati ham menimcha juda ham a'lo darajada bo'lmasa kerak-da. Men endi aqlim yetmagan narsaga xafa bo'lmanglar, javob bera olmayman. Xo'p. Nargiza Rasulova savol beryaptilar. Assalomu alaykum. Savolim shuki, ota-onalarga o'zlari xohlaganlaridek vaqt ajrata olganlarmi, qaynota-qaynotalargacha? Oldindan rahmatdirlar. Juda ham ta'sirli savol beribsiz. Otlari nima edi? Otlari Nargiza Rasulova. Nargiza Rasulovani ham menimcha bu savol o'rtasa kerak-da. Ular ham menimcha keraklik darajada menga o'xshab ota-onalariga vaqt ajrata olmasalar kerak. Haqiqatan ham bu juda ham bu ham og'riqli nuqta. Shu iloji bo'lsa-chi, qaniydi iloji bo'lsa-da, har kuni ota-onamdan xabar olsam. Endi qo'ng'iroqlashib turamiz. Har kuni qo'ng'iroqlashamiz. U juda ham kamdan-kam vaqt bo'lganki, men bir kun ota-onamning ovozlarini eshitmasam. Juda ham kamdan-kam vaqt bo'lgan. Birinchidan mana shu to'ylarga chiqishimni, mana to'yim qachon, syomkam qachon, hammasini onamlar yozib boradilar. Shuning uchun men doimo onamlar bilan uzviy gaplashib turaman. Mani farzandlarimni maktabga, bog'chaga, ularni boradigan to'garaklariga, ularni boradigan har bitta joyiga mani odamlar olib borib keladilar. Shuning uchun men ular bilan ham doimo qo'ng'iroqlashib, xabarlashib turamiz. Lekin ularni oldilariga borib, ularga bitta chiroyli taom taqdim qilib,
yoki bo'lmasa ularni taklif qilib, taomlar taqdim qilib, nu chiroyli ovqatlar pishirib berib dasturxon yozish mana shu har kuni emas. Mana shu ma'no ozgina qiynaydi. Shu haftada bir marta yoki ikki haftada bir marta birga o'tirib ovqatlanish baxtiga muyassar bo'laman. Buni bilaman yomonligini. Qaynonamlarga kelsak, qaynona oyijonimlar borlar, qaynota otamlar yo'qlar, o'tib ketganlar, Alloh rahmat qilsin. Qaynona onamlarni ham ko'pincha shanbodiq doimo biz boramiz, bizga urf odat bo'lgan shanbodiq borish, lekin shunaqa bo'lardiki, men xo'jayinimlar, farzandlarim borishadi-de, men syomkada bo'laman. Yoki bo'lmasam, to'yda bo'laman. Bir xillada, ba'zi paytlarda. Ana o'sha paytlarni o'rnini bosish uchun o'rni bosilmaydi baribir, chunki shanbodiqlar butun oila yig'lamiz-de. Va butun oila meni ko'rmaydi. Haftani boshqa kunida borib, oyjonimlardan xabar olib turaman. Oyjonimdan juda ham yaxshi ko'raman. Hayot tashvishlaridan bo'sh vaqt hammasi ota-ona va qaynona uchun ekan. To'g'ri. Xo'p, Mohira Akbarovna savol beribdilar. Maydalashib demaylar o'rtoqlar, savol berishga men javob beraman. Juda ham e'tiborli muxlislaringiz ekan bular. Assalomu alaykum. Savolim Murojaat opa, nega tomog'ingizning tagidagi buqoqlarini vaqtida davolamaganlar yaxshigina bilinadi dedilar. Juda ham o'rinli savol, to'g'ri. Hurmatli, mana shu tomog'ida zobi bor, endokrin faoliyati buzilgan ayollar, meni xatoyimmi? Qaytarmanglar. Vaqtida shu qizingizda, bu farzandlikdan-da, bu yoshlikdan bunga e'tibor qaratish kerak ekan. Mana hozir qizingizda shu narsaga e'tibor beryapsizlarmi? Olib boringlar albatta, vrachga olib borib, uni yozib bergan dorilarini qo'ymasdan vaqt-vaqtida ichinglar, u zararga xizmat qilmaydi. Va men ham shu o'rinda o'qiganman. Men bu narsani institut davrida bilganman. Va juda ham o'qishim, ishim ishsiz qolib ketadigandek xuddi ishga kirib olganman. 3-kursda men 3-kursga kirib kelishimda men muqimiy teatrida faoliyat yuritardim, ishga kirgan edim. Va undan tashqari ertalab kelin salomga ham boshga ulgurardim. O'tdan soat 9 da xorga yetib kelardim yoki bo'lmasa darsda bo'lardik. Darsimizni o'tib, yana teatrga xorga chopardik. O'tdan spektakl o'ynab turib, kechki payt ba'zida to'yga ham chopgan paytlarim bo'lgan va umuman kuni bo'yi sog'lig'imga ham va ovqat yeyishimga e'tibor qaratmaganman. Demak, e'tiborsizligingiz bir so'z bilan aytganda. Aqlim yetmagan. Shu narsaga aqlim yetmagan. Keyingi savol. Fatima Sodiqova yana yuqorida ham savol berdi, yana beribdilar. Assalomu alaykum Munojat opa. Ahad Qayyum nech pul gonorar bersa kinolarda chiqardingiz? Ahad Qayyumni kinolarini to'g'risini aytsam, hali taklif bo'lmadi kinolardan. Men boya aytib o'tganimdek, juda ham katta pul so'ramayman. Agar filmlarini, menga bergan rollarini rollari yaxshi bo'lsa, insonlarni foydasiga xizmat qiladigan bo'lsa, puliga qaramasdan boraman. Vaqtim bo'lsa, meni vaqtimga to'g'ri kelsa boraman. Xo'p. Keyingi savolga o'tamiz. Murod Ziyodan kelgan ekan, ofaring deb yozilgan nik ostida. Assalomu alaykum chotga TV. Yozsak o'qimaysiz, savolimni o'qing degandek qildilar. Savol: eng yaxshi ko'rgan insoningiz kim? Voy. Bitta inson so'rayapti. Eng degan qo'shimchasi bor-da. Turmush o'rtog'im bo'lsa kerak. Ko'stayansan, ilohim, rahmat. Xo'p, Muzaffar Abdujalilov savol beradilar. Salom, javob uchun oldindan rahmat. Maktabda o'qiganlarda bunga javob beruvdingiz. Eng yaqin sirdoshlari kim bo'lgan, o'rtoqlari kim bo'lgan? Eslaringizmi, ismlari nima? Oldindan rahmat debdilar. Maktabda eng yaqin ikkita dugonam bo'lgan. Mana shu Dilfuza Tohirova bilan Zulfiya degan o'rtog'im. Zulfiya o'rtog'im hattoki san'at oliygohida ham o'qish vaqtiga muyassar bo'ldi. O'sha sohada ishlaydi. Garchi unaqa taniqli bo'lmasa ham, teatrda ishlaydi. O'sha qizlar eng yaqin do'stingiz. Mana shu ikkita o'rtog'im maktab paytida eng yaqin dugonalarim bo'lgan. Murojaat Alimboyeva Qur'onni yod olgan qoriya sifatida qachon ko'rishimiz mumkin debdilar. Akmal Rixsiyev. Qarang. Insonlarni shunaqangi menga bo'lgan ishonchi, mandan shunaqa chiroyli narsalar kutishar ekan. Rahmat sizga Akmaljon bergan savolingiz uchun. Inshaalloh nasib qilsa, niyatim yo'q emas, bor. Lirik chekinishga chorlovchi savol ekan. Miraziz Mirazizov.
Assalomu alaykum. O'ki ishlarga omad. Juda ham kelin obrazini zo'r o'ynaganlar. 1-2 qiliqlaridan qilib bersinlar, debdilar. Boshlanishi o'rtada. Qiliqlaridanmi aynan? Obrazdagi holatlar demoqchilar. Biluvdim bu savolni berishligini. Har doim berishadi, bilaman. Har doimgi chunki. Bu ishonch, bu e'tibor sizga bo'lgan. O'zim ham sog'inganman bu rolimni, chunki ancha bo'ldi o'ynamaganimga. Shuning uchun bajonidil sizlarga hozir turib o'ynab berishim kerak-ku uni. Kelinglar mana shu o'tirgan holatda. Kelin o'zi bilan o'zi qolgan paytda bo'ldi qaytargan hamma o'rgatganlarimni deb qaynana chiqib ketadilar-da. Mana shunda kelin o'ziga o'zi tayyorlanishni boshlaydi. Assalomu alaykum Baxtiyor aka. Yaxshi keldingizmi o'qishdan? Hozir Baxtiyor aka sizga yurishimni ko'rsatib beraman. Baxtiyor aka, sizga mana shu yurishim yoqdimi? Deb turganda yoqdi, yoqdi deb o'zlari kelib, hamma yoqni buzishadi. Rahmat kattakon. Azizlar bu chotki tava kanali suhbatdoshimiz Murojat Alimboyeva. Podpisatsiya qilishni unutmanglar, kommentariya yozinglar. Smart Baby savdo belgisi bu bizning homiyimiz, bolajonlarimiz uchun maxsus takliflar va suratga olatgan joyimiz Bashkent restorani. Biz tezkor savollarimiz bor. Yuqorida aytganimdek, bu yerda berilgan imkoniyatdan birini tanlasangiz, ikkinchisini yomon ko'rasiz degani emas. Nisbiy sizni tanlovingiz. Tayyor bo'lsangiz boshlayman. Demak, ketdik. Bir qop aql, bir qop tilla. Qaysi birini tanlaysiz? Bir qop aql. Rahmat. Sizda yo'q, boshqalarda bor bo'lgan havasingiz keladigan unvon, boylik, qobiliyat, daraja. Qaysi birini tanlaysiz? Voy. Tushunmadim savolingiz. Sizda yo'q, boshqalarda bor bo'lgan narsalardan qaysi birini tanlaysiz? Bu unvon, daraja, boylik, qobiliyat. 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 Rahmat. Siz borib o'ta olmagan kastingdagi film yoki rol qaysi? Men uni ko'p bo'lgan. Oxirgisi. Baronda. Demak, kastingga borgansiz, o'ta olmagansiz. 2020 yilning eng zo'r aktyori va aktrisasi sizni fikringiz. 2000-chi? 2020 yilda eng zo'r aktyor yoki aktrisasi sizga berilsa imkoniyat tanlov. Bitta aktyor, bitta aktrisa ayting. Feruza Normatova. Aktyorlardan. Aktyorlardan kimlar bo'ldi? Muhammad Iso Abdulxayrov. Молодец, rahmat kattakon. Siz uchun birlamchisi samolyot yoki poyezd? Nima degani? Qaysi birini tanlaysiz? Samolyotni. Samolyot, rahmat. Kofe yoki shirchoy? Shirchoy. Kino yoki serial? Kino. Munojat Yo'lchiyeva yoki Zulayho Boyxonova? Ikkaloviga ham. Yo'q. Zulayho Boyxonova. Rahmat. Samsung yoki iPhone? Samsung. Dushmanlaringiz yoki do'stlaringiz ko'p? Do'stlarim. Rahmat kattakon. Men bugungi suhbatdan qaysidir ma'noda mazza qildim. Nimaga? Sabab men bergan savollarga aldamasdan javob berdingiz, chunki men siz haqingizda suhbat taklif qilganimda ko'p narsalarni tekshirib chiqqan edim. Endigi beradigan savolim 3 dona har doim beraman. Bugun men bergan savoldan qaysi biri sizning qalbingizni og'ritdi? Hech qaysi biri qalbimni og'ritmadi. Xo'p, qaysi savol yoqdi? Voy, ko'p savollaringiz yoqdi. Eng yoqqani. Shu mana rashk to'g'risida gaplashdik. Shu ma'qul keldi. Xo'p. Siz kutganingizmi bermagan savol?
savol emas, ku men gapirmoqchi bo'lgan gapim bordi, o'sha qolib ketdi. Gapiring. Insonlarni kechirimli bo'lish to'g'risida gapirgim keladi-da. Buni bir-birini dilini ortib qo'yadi-da insonlar. Bir-birini kechira olmay yuradi. Bizani ustozlarimiz, hozir eslatganingiz uchun aytaman, men ustozim mana teatrdagi ustozim, O'zbekiston xalq artisti Zulayxo Boyxonova bo'ladilar. Teatrda meni birinchi bo'lib o'zlarini rollarini menga berib, menga o'rgatib sahnaga olib chiqqanlar. Birinchi men ularning rollarini ijro etganman. Bu juda ham katta narsa va rol ijro etishdan tashqari menga hayotiy, diniy ilm ham berganlar-da. Uni o'zlari ham bilmasalar kerak, eslaridan chiqib qolgan bo'lsa kerak deb o'ylayman. Va shuni xalqimizga yetishi to'g'ri deb bilardim. Ular menga inson qay darajada kechirimli bo'lishi haqida o'rgatganlar. Bilasanmi, inson kechirimli bo'lishi kerak. Insonni sani juda ham qattiq dilingni kimdir ortib qo'ysa, kechirib yuborgan. Juda ham qattiq ortgan-ku, juda ham kechira olmasang, Alloh uchun kechirdim deb aytgan. Hattoki sani kelib kimdir sani bir tepsa, ketingga kelib bir tepsa deb aytganlar-da, hattoki kechirasiz, ketim oyog'ingizga tegib ketibdi deb kechirim so'ragan. Insondachi, bilasanmi, hech qachon men degan narsa bo'lish kerak emas ekan. Bu gunoh ekan. Inson kamtarim bo'lish kerak ekan. O'zidagi men degan narsani, kibrni olib tashlash kerak. Va o'zini har doim kamtarim his qilib, hisoblab yurish kerak deb o'rgatganlar-da. Va hayotimning davomida shunaqangi bir vaziyatlar bo'lib qolganda, men doimo ularni gaplarini insonlarga gapirib o'taman. O'zimdan yosh bo'lgan, masalan, insonlar kelib maslahat olishadi. Va shu narsani ko'p bo'lishaman. Keyin yana bitta voqea bo'lgan. Men o'sha qizli paytimda qo'shiq qo'yilardim, to'ylarda shunaqa bir vaziyat bo'lib qolganki, yonimga bitta erkak kishi kelib o'tirgan. Bilasizmi, bu juda ham bo'lishi mumkin bo'lgan qiyin vaziyat, chunki meni doimo to'ylarda odam olib yurganlar, yoki ukam olib yurgan, yoki albatta meni yaqin odamim bo'lgan, meni oldimga erkak kishi kelib, yonimda o'tirib, gaplashish vaziyati bo'lishi juda ham qiyin bo'lgan. Lekin bir marta shunaqa vaziyat bo'lganki, yonimga kelib odam o'tirgan va menga homiylikni taklif qilgan. Homiy bo'lishi va ana o'shanda agar men homiylikni taklifini olganimda, balki men ko'pchilikni bezovta qiladi-ku, nimaga xonanda sifatida mashhur bo'lib ketmadingiz? Balki shu homiylikka rad javobini berganim uchundir, balkim. Va o'zim shu juda ham qattiq kirishmaganim uchundir. Xonanda sifatida tanilib ketmaganim, men aktrisa sifatida tanishadi, xonanda sifatida tanishmaydi. Va shunda men ustozimlarga borib, shunaqa bo'ldi, menga juda ham katta mablag' pul tikib, men bilan biznes qilar ekan bu inson, hamkorlik qilib va men mashhur bo'lib ketar ekanman deganimda, "Sen nima deb javob berding?" dedilar. Men "Yo'q" dedim. "Yo'q" degan javob berdim. "Nimaga yo'q deding?" "Men qo'rqdim u odamdan." "Nimaga qo'rqding?" deganlarda, "U erkak kishi, men qiz bolaman" dedim. "U meni yonimda yursa, u menga pul sarf qilsa" dedim. "Men" dedim, "qanaqa birinchidan bu chetdan xunuk ko'rinadi. Ikkinchidan bu insondan men zavisimi, o'zbekchalab nima? Qarzdor-da. Bu insondan qarzdor bo'lib qolmaymanmi? Va u menga evaziga, meni shunaqa mashhur qilganligi evaziga nimadir so'rab qolsa, men uni bera olmasam-chi? Men xohlamayman unaqa yo'l bilan katta san'atkor bo'lishni xohlamayman va meni kimdir orqali ko'tarilib ketishni xohlamayman" deganimda, ikkita yo'l bor. Harom yo'l bor, halol yo'l bor deganlar. Harom yo'ldan so'rasang, harom yo'ldan ko'tarilasan. Halol yo'lidan so'rasang, halol yo'lidan ko'tarilasan. O'shani sen halolidan so'rayapsanmi? Ha, men halolidan, men o'zim xohlayman. O'zimni kuchim bilan, o'zim mehnatim bilan birovni yordamisiz ko'tarilish xohlayman deganimda, "Sen shunda Allohdan har kuni ertalab namozlaringda so'ragin" deb o'rgatganlar menga. Rahmat. Fikrlar uchun katta rahmat. Endi bitta narsa aytaman, Munojat Anboyeva bugungi kundagi
san'at sahnasida bir necha yillardan beri yuribdi. Ularni juda ko'pchilik intervyu suhbatlarga taklif qilishadi. Bu farqini bilish, men maqtay demoqchi emasman. Bugungi intervyu boshqa intervyulardan nimasi bilan farq qildi? Savollaringiz bilan. Xo'p. Va men nima dilimdagilarni bemalol ayta oldim. Ko'pincha endi televideniyaga bergan savol berishganda biz ma'lum bir sekundlar ichida javob berishimiz kerak, qisqa va londa bo'lish kerak-da, unda ichingizni ochib bera olmaysiz. Shunisi bilan farq qildi. Xo'p. Murojaat, men hozir xayrlashaman, bu tabiiy holat, lekin men intervyuni boshidan shu paytgacha ham fikrlarini bo'lmaslikka harakat qildim. Hozir men xayrlashgandan keyin bunda bir narsalar chiqadi, mana bitta titrlar yoziladi. Shu titrlarda hozir tilak bildirib olay muxlislarimizga deyman, qo'shiq bilan tugatish xohlayman. O'zingiz xohlagan bitta qo'shig'i aytib berasiz. Hozir muxlislaringizga va bizni muxlislarga tilaklar. Avvalambor yurtimiz tinch bo'lsin. Nafaqat yurtimiz, butun dunyo tinch bo'lsin. Suvlarimiz mo'l ko'l bo'lsin, musaffo toza bo'lsin. Har xil kelgan ofatlar o'z-o'zidan yo'q bo'lib ketsin, kasalliklar ham yo'q bo'lib ketsin. Iymonli, e'tiqodli, mu'min, musulma insonlarimiz, bir-biriga ishonadigan, bir-biriga faqat yaxshilik qiladigan insonlarimiz ko'payib, dasturxonimiz to'kin-sochin bo'lib, hech kim kasal bo'lmasin. Rahmat. Azizlar, ko'rib turganingiz bu Chotki TV kanali. Homiyimiz Smart Baby savdo belgisidan bolajonlar uchun maxsus takliflar. Biz suratga olayotgan joy bu Bashkent restorani. Marhamat qilasizlar. Keyingi safar assalomu alaykum deb diydorlashish hammamizga nasib etsin. Sog' va salomat bo'linglar. Navbat Murojaat Alimboyevaga jonli ijro qo'shiqqa. Marhamat. Juda ham yaxshi ko'rgan qo'shig'im bor. O'zim yaxshi ko'rgan qo'shiqlarim ko'p. Shulardan bittasini Nilufar Saidovani. O'o. Sen qaytmading degan qo'shiqlarini qo'yib bermoqchiman. Bu davo et. Baxtim eding, hey yor, ketding mendan yiroqlab. Ortkinangdan qarab qoldim, yurakni dog'lab. Pinhon tutdim dilda ishqing mulkin ardoqlab or qo'ymading bora olmadim seni so'roqlab ey sen bilmading sen unutding sen qaytmading O'tgan hayotimni eslab bag'rim tig'layman. Senga emas yo'qotgan baxtimga yig'layman. Seni Yani qandoq sevayman ko'nglim senda dur o'zgani qandoq sevayman ey sen bilmading sen unutding sen qaytmading hey sen bilmading Sen unutding, sen qaytmading. Bu faqat Chotki TV'da. Rahmat kattakon.